Chamasida bor ekan, даже telefon зарядчик bor ekan. Ha. Endi qayerga, xudo xolasa? Domodedovoga ketyapman. Oq yo'l, yaxshi boringlar, aka. Tavsiya qilasizmi, kelaversinmi Olodlikka? Kelaversizlar, tamom. Olodlik aka ukalarga jo'natib qo'yamiz. Yozib boshlaydi, o'zi hammasi yo'q. Kamol, Ha, yakın. чёрта пенсию сколько нам? Akajon, o'tirib oling, aka. Qalaysiz? Zo'rmi? Avtobus qanday ekan? Gapni esmay. Aka, yoshingiz katta-da, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Qayerga endi, xudo xolasa? Avtobus qanday ekan? Kelaversinmi avtobusga? Nima deysiz, aka? Yaxshi. Aha. Salqin, konditsioner ishlayapti. Yaxshi, Xudoga shukur. Kelaversinmi avtobus bilan? Yomon emas, yaxshi. Xudo bersin. Iloyim. Sog' salomat yetib olaylik. Bitta duomi bering endi. Sizlarga ham rahmat. Ayting. Uyga qoling, tinchlik bersin, sog'lik bersin. Safarimiz bexatar bo'lsin. Iloyim. Oxir baxayr. Robbana otina fid dunya hasanatan va qina azabannar. Allohu akbar. Ey rahmat. Oq yo'l hammalaringizga. Aka, qalaysiz? Yaxshi. Yaxshimisiz? Qayerdansiz, aka? Loshadan. Losha, Losha Bapesh. Qanday ekan avtobus? Yaxshi akam. Zo'rmi? Tavsiya qilasizmi? Kelaversinmi loshaliklar? Kelaveringlar, yaxshi akam. Ey rahmat. Aka, qalaysiz? Rahmat, Xudoga shukur. Yaxshimisizmi? Yaxshiman, rahmat. Yaxshi ketyapsizmi? Ha, Xudoga shukur. Nima deysiz, aka, avtobus bo'yicha? Zo'r, yangi avtobus, Aha. Xudoga shukur. Kelaversinmi? Bemalol, ha. Salqingina. Biza xursand, to'g'ri gap. Oyoq Necha yildan beri borib kelasiz, aka, biz bilan? 10 yil bo'ldi. Borasiz, kelasiz shu avtobus bilan, ha? Endi bu avtobusga, yangi avtobusga birinchi marta minishim. Aha. O'zi biz bilan necha marta borib keldingiz deyman-da. Yildan beri borib kelaman. Oq yo'l. Problema yo'q, lekin to'g'ri gap. O'zi qayerdansiz? Man asli Buxorolik, Bobkinga yashayman. Borib keling, aka ukalarga jo'natib qo'yamiz. Oq yo'l, yaxshi boringlar, yaxshi ishlab kelinglar, aka. Borib qaytib ham kelamiz. Yaxshimisiz? Qayerga endi? Qayerga ketyapsiz endi? Moskvagami? Nima deysiz avtobusga? Boraversin, kelaversin ha avtobusga. Zaradka joyi, ana skameyka.